Tuhfa uz komillik sari qadam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah va salatu va salam ala rasulillah. Ammo ba'd, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram azizlar, Sahihul Buxoriydan Bad'ul Xalq kitobi farishtalar zikri to'g'risidagi bob 3209-hadis. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أحب الله العبد نادى جبريل إن الله يحب فلانا فأحببه فيحبه جبريل فينادي جبريل في أهل السماء إن الله يحب فلانا فأحبوه فيحبه أهل السماء ثم يوضع له القبول في الأرض. Ushbu hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. U zot Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilib aytadilar. Janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, Alloh taolo bir bandani yaxshi ko'rib qolsa, Jabroil alayhisalomga nido qiladi. Alloh falonchani yaxshi ko'rib qoldi, sen ham yaxshi ko'rgin deydi. Jabroil alayhisalom ham u bandani yaxshi ko'rib qoladi. Keyin Jabroil alayhissalom osmon ahliga, ya'ni osmondagi farishtalarga nido qilib aytadiki, Alloh taolo falonchani yaxshi ko'rib qoldi. Sizlar ham yaxshi ko'ringlar deydi. Osmon ahli ham u bandani yaxshi ko'rib qoladi. Undan keyin shu banda haqidagi ushbu qabul yerga ham qo'yiladi. Endi bu o'rinda bir narsani yaxshi bilishligimiz kerak. Odamlar bir solih, Alloh taoloni yaxshi, ilmli, taqvodor bandasini yaxshi ko'rsa, demak, shu bandani Alloh taolo yaxshi ko'rgan bo'ladi. Avvalo Alloh taolo buni yaxshi ko'rib, osmon ahliga e'lon qilib, keyin yer ahliga ham buni tushiradi. Demak, bu Alloh taoloni o'zi yaxshi ko'rganligidan dalolat qiladi. Demak, mana shu o'rinda biz chegarani yaxshi bilishligimiz kerak. Odamlar kimlarnidir, nima uchundir yaxshi ko'radi. Umuman, masalan, xudosiz odamlarni ham ba'zi odamlar dunyoda yaxshi ko'rib qoladi, ixlos qiladi, shunga muxlis bo'ladi. Chegara faqat nimada desa, chegara shu banda Alloh taoloni taniydimi, tanimaydimi? Alloh taolodan taqvo qiladigan solih bandami yoki solih banda emasmi? Demak, Allohni taniydigan taqvodor solih banda bo'lsa, demak uni Alloh yaxshi ko'rgan va uni muhabbatini bandalar qalbiga ham solib qo'ygan bo'ladi. Shuning uchun har bir mu'min banda Allohni muhabbatiga erishmoqlikka harakat qilishlik kerak. Allohni muhabbatiga qachon erishadi desa, Alloh taolo buyurgan ishlarni qilib, qaytargan ishlardan qaytgan odam Allohni muhabbatiga sazovor bo'ladi. Ikki dunyosi go'zal bo'ladi, chunki Alloh taolo o'z bandasini yaxshi ko'rib qolganidan keyin uning jonini oladigan paytda Azroil ham biladi Alloh taolo uni yaxshi ko'rishligini. U qabriga kirsa Munkar Nakir ham biladi. U Alloh taoloni sevimli bandasi ekanligini biladi. Alloh taoloni sevganini, yaxshi ko'rganini albatta farishtalar ham yaxshi ko'radi, xorlamaydi. Bu inson aziz bo'ladi. Ushbu hadis farishtalarni zikr bobida keltirilishligini sababi bu hadisda Alloh subhanahu va taolo o'zi yaxshi ko'rgan bandasini Jabroil alayhissalomga bildiradi. Keyin osmon ahli, ya'ni osmondagi farishtalar ham biladi. Farishtalarni zikri mana shu mavzuda kelganligi uchun farishtalar zikri bobida ushbu hadis bayon qilindi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.